O'zbekiston Respublikasi davlat mustaqilligining 32 yilligi munosabati bilan davlat xizmatchilari hamda ishlab chiqarish ijtimoiy-iqtisodiy sohalar xodimlaridan bir guruhi davlatimizning yuksak mukofotlariga sazovor bo'lishdi. Quvonarlisi, ular orasida yangi obodlik hunarmand haykaltarosh Rustamjon Abdullayev ham bor. U O'zbekiston Respublikasi prezidenti farmoniga binoan jasorat medali bilan mukofotlandi. Yangiobod shaharcha fuqarolar yig'inini yuqoridan kuzatsangiz, qiruvadirlarga tutashib ketgan so'limbog'lar, yashillikka ko'zingiz tushadi. Bu esa har qanday insonga ilhom bag'ishlashi tabiiy. Balki ana shu tabiat go'zalligi lavhamiz qahramoni Rustamjon Abdullayevning ijodiga turtki berayotgan bo'lsa, ajab emas. Bolalikdan birinchi guruh nogironi bo'lgan Rustamjon o'z boshidan hayotning juda ko'p sinovlarini o'tkazgan. Salomatligida, harakat tayanch a'zolarida jiddiy muammolar bo'lishiga qaramay, hayotda faqat oldinga intildi. O'zi yashab turgan hudud go'zalligini qog'oz tushirdi. Keyinchalik mo'jaz haykalchalar orqali tasvirlashga harakat qildi. Bu borada unga shogird tushgan Diyorbek yaqindan ko'mak beradi. Ustoz shogird tomonidan mehr berib yasalgan mahsulotlarni bugun mahalla hududi muassasalarda uchratish mumkin. Rustamjondagi hayotga bo'lgan intilish va harakat boshqalar uchun ibratdir. Mustaqilligimizning 32 yilligi bayrami Abdullayevlar xonadoni uchun qo'shaloq bayramga aylandi. Rustamjonning jasorat medaliga sazovor bo'lgani barchani birdek quvontirdi. Viloyat hokimi, tuman rahbarlari shu kuni uning quvonchiga sherik bo'lishdi. Birinchi navbatda albatta sizlarni mana shu kirib kelayotgan eng aziz, eng ulug' bayram bilan tabriklayman. Hammalaringizga birinchi navbatda mustahkam sog'lik, xotirjamlik, uylaringizga qut baraka. Rahmat, aka birga bo'lsin. Va bugun mana qo'shaloq bayram Rustam akada. Mana shunaqa bayramlar bu xonadonda ko'p bo'lsin. Harbiylar eng orziq qiladigan mana jasorat medali. Rahmat. O'zim taqib qo'yaman sizga. Rahmat sizga. Endi insonni qadrlash ilgari ham qadrlangan, lekin hozirgidek unchalik qadrlangan emas. Axir qarang, eng uzoq joyda kelib mana bitta Rustamjonga shuncha hurmat ko'rsatildi. Mana bundan butun bizni yangiboshliklar, balanchaqirliklar 100% minnatdormiz. Keyingi yillarda mamlakatimizda nogironligi bo'lgan shaxslarning oilasi, jamiyat va davlat bilan o'zaro aloqasini kuchaytirish, ularning qulay muhitda bo'lish uchun zarur sharoitlar yaratilib, huquqlarini himoyalash, turmush sharoitlarini yaxshilashdek ezgu ishlar olib borilyapti. Albatta, farzandning yutug'i har qanday ota-ona uchun eng katta baxtdir. Ushbu kunda Rustamjonni go'dakligidayoq oq yuvib, oqtaragan, bor mashaqqatlarni zimmasiga olib, uni voyaga yetkazgan salomat ona Abdullayevaning quvonchi cheksiz. Farzandlarim ichidan eng to'ng'ichi Rustamboy. Mana bugun mukofotlandi, rahmat. Umri ziyoda bo'lsin. Bundan ham katta natijalarga erishsin. Rustamjon Abdullayevga ko'rsatilgan e'tibor va hurmat xonadon ahlini birdek quvontirdi. Mo'jaz dasturxon atrofida latif suhbatlarning mavzusi mehr va saxovat, yaxshiliklar xususida bo'ldi. Rustamjon ko'ksini bezagan mukofot ayniqsa bolajonlar havasini keltirdi. O'zim qiziqaman. Voy, kitoblardan qarab chizib ana qilamanda o'zimga qiziqaman yasashdi. Shu archa, haykal, qushchalarni, men tabiatga qiziqaman, shu qushlarni yasashni yaxshi ko'raman. Mani mehnatimni mukofotlashdi. Kabati yaxshi, alo. Mehr va saxovat bu insonni yashashga, ertangi kunga bo'lgan umidini oshiradi. O'z oldiga qo'ygan aniq maqsad va orzular sari yetaklaydi. Shu ma'noda Rustamjon Abdullayev ham qaratilgan e'tiborga javoban o'zining hunarmandchilik mahsulotlari bilan yurtini obodlik va go'zallikka burkashni ahd qilgan.